Ey ustoz, menga ham qachon pul berishni boshlaysiz a? Nima? Pulni hayolingga ham keltirmagin, tushundingmi? Sen oldin normal ishlashni o'rgangin. Chala. Jimon, o'zi vaqti pul bermaydi. Yana chala deydi, o'zidan zo'r ishlayman. Ey, nima deb aytsasan Ha, sen? o'zim shundan o'zim bilan birga gaplashib yuribman-da endi. Chorimga tegdi, faqat supurgi bilan okondozni ko'rib olmay kelganimdan beri qachon sochishni o'rgatasiz, bilganimni obodonlashtirishga kirib olgan bo'lardim ustoz. Tushunmadim, sen shogird nima tiling chiqib qolibdimi sani? Ha? Hali ancha bor senga 5-6 oy mana shu uborkalarga qaraysan. Undan keyin polni senga 5-6 oy, 1 yilcha instrumentlarni o'rgataman. Tushundingmi? Yoqmasa katta ko'cha, bor keturishing mumkin. Bilganimcha chekirardim boru. Stajman ketardi, oyligim ham bo'lardi. Nima deb aytsasan yana? O'zim shunaqa ozgina gapiradigan qoldim o'zim bilan. Ustoz, obed qilmaymizmi? Soat 3 dan oshib ketdi. Jigarimni oshqozon yeb qo'yapti. Bu narsaga iltimos sizdan. Nima qilibdi soat 3 dan oshgan bo'lsa, hech qancha ish qilmasdan qornim ochdi deysanlar. Bor davay ishingni qil, hali bor obedga. Hech qachonchi ustozga tushunmaydi. Qornim ochib tekshirib ketaydi, ilmi tekshirib o'zi mahitalar ichib maza qilib o'tiribdi. Nima deb aytsasan? Bildi. Namuncha kech qolib ketding, necha bo'ldi? Soat 10 dan oshib ketdi-yu. Kelaman desa-ki, uxlab, mazza qilib, chang bosayotgan servischi jonimga tegib ketdi. Sindir gaplar bor-ku, mashinaga keldi shonasi. Nima deding? Yomon tegdi lekin. Men ko'zingga muzlatlar bor. Kerak emas, ustoz, nima keragi bor? Unaqa joy yo'q edi-ku, вообще. Oshirib yubording-da, endi ko'tara olmadim. Ey, jahlimni chiqardi-da o'zi.